Baribir o'sha yetim Ona, ichkarida gaplashaylik. Sizga maqtab aytadigan qizim shu qiz bo'ladi. Choy qo'ymaysanmi? A bu maqtagan qizingni uydagilari choyi qaytarib quyishni ham o'rgatmagan ekan-u. Yoningizda hayajonlanyapti-da onam. Qizim, ota-onangiz nima ish qilishadi? Oyimni mazalari yo'q. Hozir uydalar. Ha. Adangizlar nima ish qiladilar? Ona aytganman-ku, nima kerak bor hozir? Sani birovdan kam qilmadik. Endi rohatingni ko'ramiz deganda shu zot pastni bizga ravo ko'rdingmi? Mani adam bor. Lekin ularga bizni qizig'imiz yo'q. Uzr. To'xta! Manga qara. Mashinani kalitini tashlab ket. Men uni baribir baxtli qilaman.